Kurbatlı tamaşabiler, salam bugün seyir şambamın turduzu bir önce hicri şamsi 727. sal 2022. miladı ile ürettin çimi. Afonsan ve Cahan mühim haberlere yakış gelmişsiniz başla. Haberler saras. Taliban İçki İşler Vaziri Sirojiddin Haqqani Amerikanın düşman deb hisoblamasligini aytadi. Qatar Afg'oniston robot xalqning qizlariga ilk bor madad maosh beryapti. Va Pokiston harbiylari TTPning ikki qo'mondonini bildirdi. Xabarlar tafsiloti bilan Turon sesidan men Jaylon Arsalon. Taliban ichki ishlar vaziri Sirojiddin Haqqoniy Amerikani dushman hisoblamasligini aytdi. Haqqoniy CNN xabari tarmog'i bilan bo'lgan suhbatida Taliban Amerika va butun dunyo bilan xalqaro tamoyillar asosida munosabatlar o'rnatishga intilayotganini aytadi. Haqqoniyning aytishicha, Taliban Amerika bilan Doha kelishuvida sodiq, ammo odamlar o'tmishda amerikaliklarga shuba bilan qaraganlar. 6-sinfdan yuqori bo'lgan qizlarning ta'lim olishga to'xtalib o'tgan Sirojiddin Haqqoniyning aytishicha, mekanizmlar aniqlangach va ular afg'on madaniyati va islom tamoyillari hisobga olinsa, ularga maktabga borish ruxsat beriladi. Haqqoniy Amerikaning terrorizm ro'yxatiga kiritilgan va uning qo'lga olish uchun 10 million dollar bilan mukofot tayinlangan edi. U Kabul va Afg'onistonning boshqa shaharlarida sodir etilgan qonli hujumlarning asosiy tashkilotchilaridan biri bo'lib, 1000dan ortiq xudkushtiruvchi yuborilganini tasdiqlagan. Hujumchilarning hujumlari minglab tinch aholini o'ldirdi. Qatar afg'on robototexnik qizlariga ilk bor madad maosh beryapti. Qatar robototexnik bo'limida afg'on qizlari uchun bir qancha madad maosh ajratishini ma'lum qildi. Bursiya 12 sinfni endigina tugatgan qizlarga beriladi, deydi Qatar rasmiylari. Qatar shuningdek mamlakatda madad maosh olish uchun tanlangan qizlarga sayohat qilish va o'z mamlakatiga qaytishga ruxsat berilishi kerakligini aytdi. Madad maoshlarga ega bo'lgan afg'on qizlari hozirda Qatarda joylashgan afg'on qizlari robototexnika jamoasiga qo'shiladi. Afg'oniston Taliban nazoratiga o'tishi bilan ko'plarcha xotin-qizlar shomil jahon mukofotlarini ham qo'lga kiritgan afg'on qizlari mamlakatni tark etganlari ketidan ushbu so'zlar aytilmoqda. Qandahor rasmiylari Pokiston paxta fabrikalari egalarining 30 million dollarlik daroylarini musodara qilganini e'lon qildi. Qandahor savdogarlari Pokiston viloyatidagi paxta fabrikalarini yopishga urinayotganini ma'lum qildi. Rasmiylarga ko'ra, Qandahorda 24 ta fabrika faoliyat yuritadi. Va Pokiston turli bahonalar bilan bu fabrikalar egalari mulklarining bir qismini musodara qilgan. Qandahor sanoat parkida 24 dan ortiq paxtani qayta ishlash fabrikalari mavjud bo'lib, ularda o'tgan yili qarib 400 ming ton paxta qayta ishlandi. Qandahor savdogarlarining aytishicha, hozir paxta mahsulotlarining yarimi Pokistonga eksport qilinmoqda. Bu esa bu fabrikalar egalariga ularni ishlab chiqarmaslik uchun turli muammolarni yaratgan. Ularga ko'ra, Pokiston turli bahonalar bilan fabrika egalarining 30 million dollarlik daroyisini musodara qilgan. Qandahordagi san'at parklaridagi paxta fabrikalari egalarining aytishicha, barq qiyinchiligi yana bir muammo va ular muntazam ishlay olmayapti. Jami xavfsizlik shartnomasi tashkiloti Afg'oniston bilan chegara xavfsizligini mustahkamlamoqda. Mazkur tashkilotga a'zo davlatlar rahbarlari Afg'oniston bilan boshqa mintaqalar chegaralari xavfsizligini mustahkamlanishga ta'kidlamoqda. Ayni paytda Qozog'iston jamhur raisi Moskvadagi yig'ilishda Afg'onistondagi beqarorlik va bu mamlakatda qurolli guruhlarning davom etayotgani tashkilotga a'zo davlatlar xavfsizligi va barqarorligiga tahdid solayotganini aytdi. Biroq Taliban Afg'oniston chegaralari har qachondan ham xavfsizroq va hech bir davlat Afg'onistondan bosib olinmaydi deb aytgan. Oxirgi holatda jami xavfsizlik shartnomasi tashkilotiga a'zo davlatlar rahbarlari ushbu tashkilotning Moskvadagi yig'ilishida tashkilotning Afg'oniston va boshqa mintaqalar bilan chegaralarini xavfsizlik nuqta nazaridan mustahkamlaydi.
Jami xavfsizlik shartnomasi tashkiloti yetakchilari o'zlarining avvalgi yig'ilishida 2022-yilda Afg'oniston bilan chegarada muxaddara moddalar savdosining oldini olish va terrorizmga qarshi kurashish bo'yicha 3 bosqichli operatsion o'tkazishlarini ma'lum qilgan edi. Va hozir xorijda. Pokiston tinchlik muzokaralari bilan bir vaqtda Pokiston harbiylari TTP ning 2 qo'mondonini o'ldirdi. Pokiston harbiy idorasi bir e'lonma tarqatib, to'qnashuvda Pokistonlik 2 mahalliy Taliban qo'mondoni o'ldirilgani haqida bayonot berdi. Pokiston harbiylari bayonotiga ko'ra, to'qnashuv 17-may seshanba kuni Afg'oniston bilan chegaradosh Shimoliy Vaziristonda sodir bo'lgan. Taliban Afg'oniston hududidan hech bir davlatga qarshi foydalanmasligini kafolatlagan bo'lsa-da, Pokiston hukumati, Pokiston Taliboni yoki TTP va Doishning Afg'onistondagi xavfsiz faoliyatidan xavotir bildirdi. Pokistonning da'vo qilishicha TTP ning minglab jangarilari Afg'onistonda yashirinib, Pokiston kuchlariga qarshi hujumlar rejalashtirilmoqda. Pokiston ordusining bildirishicha, Pokiston yetakchilari TTP yetakchilari bilan muzokaralar o'tkazish uchun Kobulga kelgan chog'ida 2 mahalliy Pokiston Taliban qo'mondoni halok bo'lgan va bu to'qnashuv muzokaralar natijasiga ta'sir qilishi kutilmoqda. Asosiy xabar. Amerika polisi tomonidan Meksika bilan chegarada muxaddara moddalar savdosi bo'yicha eng katta tunnel topildi. Amerika rasmiylari dushanba kuni Meksika chegarasi bo'ylab Amerika toprog'idagi futbol maydonida san'at hududidagi anborgacha cho'zilgan yirik muxaddara moddalar savdosi tunnelining topilganini e'lon qildi. Yashirin tunnelda temir yo'l tizimlari va mustahkam devorlar bor deydi rasmiylar. Amerika rasmiylarining aytishicha tunnel qancha vaqt ishlangani va qancha muxaddara moddalar agar mavjud bo'lsa, aniqlanmayotgani noma'lum. Tergov jarayonida ular 800 kg kokain, 75 kg met va 1.6 kg heroin musodara qilgan. Tunnel chegaraning eng mustahkam bo'limlaridan birida joylashgan bo'lib, u Amerikaning sobiq jamhur raisi Donald Trumpning chegara devori chegaralarini ko'rsatadi. 2006-yildan beri Kaliforniya-Meksiko chegarasida 15 ga yaqin murakkab tunnel topilgan aytiladi. Aziz va hurmatli tomoshabinlar, xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. To'ron to'lqinlarida qoling.